Qaysi, nimani sotmoqchisizlar o'zi, qaysi birini? Qaysinisini sotasizlar? Man buni sotaman. Buni, ha? Nechi pul qilib berishdi? Buni sizga nechi pul aytishdi ko'chada? 100 dedi. 1 100 000 naqd solib berib, nechi pul chiqarib berdi? 2 100 000 dedimi, qancha? Qanaqasiga ular hisoblayapti, man tushunmadim. Yo'q. Man bizga tushuntirib bering. Hozir siz menga, siz nima bo'lganini, holatni aytib bering, keyin tushuntirib beraman. Nechi pul? 1 100 000 naqd solib beraman dedi. Nechi pul общий summasi chiqarib berdi? 3 100 000 chiqardim. Har doim esingizda bo'lsin, grammini qimmat aytyaptimi, yo'q naqd, unaqa naqd hech kim sota olmaydi ham, ololmaydi ham, tushundingizmi? Sizlarni chaqirib olishga bo'ladi u. Grammini qimmat aytyaptimi, sizlarni chaqirib olishga bo'ladi. Mana qarang, agar man реальный mana 1 090 000 naqd solib berganimda 3 226 000 chiqyapti, 3 230 000 qilib beraman. Sizga nechi pul dedi? 3 100 000, 3 100 000 qildi. 1 100 000 naqd hisoblagandi. Sizga so'mmi? Yaxshi, kelib oldik. Shuning uchun anu grammini qimmatroq aytsa, voy, anaqa qimmatroq aytyapti deb ketib qolishadi-yu, unaqa ketib qolish kerak emasda. Yaxshilab eshitish kerak, nima bo'lyapti o'zi? Nima qilyapti o'zi? Общий summasi nechi pul chiqyapti o'zi? A, dollarda ham beraveramiz. Yo'q, dollar, yo'q, dollar yo'q, dollar savdo qilmaymiz o'zi. Narsa olasiz baribir, to'g'rimi? Yo'q, man olmayman. Mana bitta 3 200 000. Mana sizga 30 000 qilib berdim. Sizga кулон, anaqangiz bormi? Кулон, цепочка ngiz bormi, kumush? Zira beraman sizga. Kimga hozir beryapsiz? Shu kim sotdi, o'shanga beryapman. Men sizga. Это серебро. Да, серебро, voy. Mushtariga berib o'tirmayman. Qayerdan kelyapsizlar o'zi? Sergeli. Aytganimizdek bor ekanmi? Kelganingizdan keyin boshqacha telefonda boshqacha emas ekanmi ish qilib? Не, просто. А я не знала, что подарок берadi. Aylanganimizda hayolim tilla chegida Instagramda ko'rganman-ku, yaxshi eslatdingiz. Man o'zingiz bor-ku. Yo'q, o'sha orqasidagi. Kichkina. Siznikini nechi pul solib berishuvdi? O'zim boshqa 2 035, keyin 55 so'm. 2 400 000 qilib beraman sizga. Yaxshimi? Anu, наглость bo'lmaydimi agar almashtirsak? Yo'q, mayli endi. Ой, endi подарок дарим, зубы не свой degandek. Anu, Buyursin. Qaysini? Men mana uzun ola qoling. Yuvdirib yuboramiz faqat, kumush qorayadi bilsangiz agar. Kumush qorayib yuboramiz. Manga размер kelmaydi. Manga o'zingcha anu bering, qizimga. Mana bu anaqaniki. Titanik anaqasidagi. Solib beraman.